Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Va nihoyat YouTube'dan 100 mingta obunachi uchun kumush knopka keldi. Man burada ishlab turmen videoga. Buni videoga o nima edi bu deb buni ochaydi. Ko'pchilik so'rab yotuvdi, lekin kommentariyada: "Aka, knopkangiz qachon kelamiz? Knopka beramiz sizga. Yo'qmi o'zi?" deb. Mana, knopka bugun keldi. Adashmasam, 10 kunlar vaqt ketdi bu knopka kelishiga ham. Qani, men ochaman. Kesak. Pastini kesak. Mana, kesgan joylar tezlashtirilsa, montaj qilayotganda kesasan, bir narsa qilasan-da. Non ekan. Mana shu knopka. Qog'oz bor ekan. Bu nima bu? Kartochkasi bor ekan ichida. "Congratulations." Tabriklayman deydi Rik. Rik degan odam jo'natibdi ekan. Bu-chi? "Birinchi obunachingni eslaysanmi?" deydi. Da o'zimga o'zim bosuvdim. O'zimga o'zim подписка bosuvdim. Ikkinchi programda yana bir knopkamiz ham bor ekan. Endi nima narsa ekanda bu? Men buni og'ir narsa deb o'ylagandim o'zi aslida. Bilibsizmi? Ko'ryapti, Arif qiladigan gapni. Gap. Bu og'ir, haqiqiy bir kumush bo'lsa kerak deb o'ylayman, yo bu bir plastmassa qutiga o'xshaydi o'zi. Mana bu ichidagi kumush bo'lsa kerakda, yaltiroq joyi. Yana bor. Mana sinmaydi. Bu "Recognize your team". Da bu mana knopkani yasaganlardiki, kim mana. Bu nima, bilmayman lekin. 2 grammda. Sasimasligi uchun. Nima sasiydi? Shu bo'ldi, rahmat hammaga obuna bo'lganlar uchun, 100 mingta obunachiga yetishimga barcha obunachilar, sizlarni katta hissalaring bor. Kanalimga, Telegram kanallarimga, Instagramga, YouTube'imga barchasiga obuna bo'layotganlaring uchun sizlarga kattakon rahmat. Bundan men juda ham xursandman, o'zimdan o'zim juda ham faxrlanyapman va kelgusida ham bir-biridan qiziqarli, bir-biridan ajoyib bo'lgan videolarni yana chiqarishga harakat qilaveramiz, o'rganaveramiz. Katta rahmat men bilan birga bo'lganligingiz uchun. Deyish kerak edi menimcha, to'g'rimi? Shunday. Rahmat hammaga.